kişilerden bölüp kelgen bir ustozimiz borlar. Bugünkü günde Beverly Club kompaniyasının asosiy yani aynen Nikolay Nikolayevichni e'tiboriga tushgan va u insonni ishongan insonlardan biri va ustozimiz Shohjahon Narzullayevichni o'ng qo'llari ishongan liderlaridan biri, asosiy liderlaridan biri va Stars Club a'zosi kutib olamiz demak. Beverly Club kompaniyasining izumrud komanda lideri Husan Namozovich. Marhaba. Vera umili anlata. Reala sesa. Ya vera umili. Körüp turganimdan bag'oyatda xursandman. To'g'risi, Shohjahon Narzullayevich, bitta ruxsat bersangiz, bitta narsa qilsam. Rasmini ko'rishdi-da endi, jivoy ham bir ko'rsin. Mayli, butun dunyo ko'rsin, iltimos. Ataylab olib keldim. Beverly'ni keling butun dunyo ko'rsin nimaligini. Sizlar ham ko'ringlar. Mayli butun sotsiyetlarga qo'yinglar. Beverlichlar hammasi ko'rsin. Maylimi? Ustoz ko'rsin. Iltimos. Iltimos. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Albatta do'stlar, biznesimiz 3 ta E. Garanti eslab qoling. Eshting. Ergashing. Erishing. So. Sog' bo'ling. Xayr. Deyardim-ku, baribir hali vaqtlar bor. Bir vaqtlar ustoz bilan o'tirib, hech narsa yo'q edi O'zbekistonda hali Beverlyda. Stul toshiganmiz, ofis qilganmiz. Kim hozir o'zicha komandasi bilan ofislar, televizorlar kim qilyapti? Voy. Ko'ryapman aksariyat meni komandam erishibmiz, Xudoga shukr. Bir vaqtlar ustozim o'tirib, shunaqa bo'ladi, komandangizda minglab Husan aka, Shohjahon Narzullayevichlar bo'ladi desa, uxlab qolardim-da. Eshitib o'tirardim. Hech narsaga ishonish, ishonmaslikni ham bilmasdim. Lekin alhamdulillah shu kunga keldik. Ustoz aytganlaringiz ro'yobga chiqdi. Eshting albatta. Mana sizni pozitsiyasi qanaqa bo'lish kerak? Har doim yes sir deyishingiz kerak. Sizni taklif qilgan inson ota-onangizdan ham, eng yaqinlaringizdan ham ko'proq sizni muvaffaqiyatingizni xohlaydigan inson u. Sponsoringiz sizga qanaqadir zarar keltiradigan ish qilayotgan ko'rinadi. Yomon ko'rib ketasiz. Dunyodagi eng yomon inson shu bo'lsa kerak degan xayolingizga keladi. To'g'rimi? Nima deysiz, menda bo'lmagan shu fikr, menda bo'lgan. Eshting. Tasavvuringizni ochayotgan bo'ladi u inson. Yolg'on gapirayotganday tuyuladi sizga. Dunyodagi eng mashinlik yolg'onchi shu bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Nazdingizda. Lekin mana shu eshita olish, qalblaringizga kirib borish, videniya tasavvuringizni ochib qo'yadigan inson mana liderlik pozitsiyada sizga sizni pozitsiyangizni aniqlab beradi. Eshita oling doim. Tushuntira oldimmi? Doim quloq soling. Yes sir va hokazo. Mana ke bo'ldi.
Men aniq bilaman do'stlar, har biringizda shunaqa komanda bo'ladi inshaalloh. Bu komanda O'zbekistonda emas, nafaqat O'rta Osiyoda, Yevropada, Amerikada bo'ladi. Bir kun kelib siz ham haqiqatdan ham to'g'ri aytgan ekansiz, Husan Namozov deysiz. Balkim aytgan sponsorlaringiz bu narsani, lekin men sahnada turib aytaman. Bir kun kelib kimdir bilmayman, o'tiribsiz har biringiz. Rossiyadagi bitta marafonga sizni taklif qilishadi. Maxsus uchib borasiz. Mana shunaqa trening bo'lyapti, qaysidir lagerda bir 1000 kishi yig'ilgan, shunaqa kongressga sizni pochetni gost mehmon qilib chaqirishgan, bitta komandangiz lidlari yiqqan. Borib kelayotganingizda orqada endi kumush bo'lgan, endi bronza bo'lgan yoki endi bo'lgan hamkorlar kim kelyapti, kim kelyapti deb so'rasa, aytadi: "Men kimligini bilmayman, lekin ular birinchilardan boshlagan. Birinchilardan o'sha kumush kongressida bo'lgan ekan. Mana shunaqa yutuqlarga chiqqan ekan" degan fikrni beradi. Ismingizni sal ayta olmaydi-da, chunki ismingiz uzundan uzun bo'ladi-da. Ya'ni ichida qg'lari ham bo'ladi. Ayta olmaydi ular, qini ayta olmaydi-da ular. Tushundingiz-a? Вот ergashing. Ergashing. Sizni liderizga ergashing. Sizni shu biznesda ko'rgan muvaffaqiyatli insonlar aytayotgan gapi shunchaki olam shumul gaplar aytmaydi. Katta-katta bir kitoblar o'qi, tom-tom kitoblar, eksperimentlar qilgin demaydi, bir ustanovkalar yasagin, zavodlarga bor va hokazo ixtirolar qilgin demaydi. Prosta aytadi. Oddiy. Ustozim meni tarbiyalab kelgan ekan. Men bilmagan ekanman. Beverly rasmiy kanalga kirib, mana Shojaxon Narzullayevich, bir kishini o'zlari ham esda olmasa kerak. Shuna ofisga kirib, atchot topshiryapmiz endi. Shunaqa bo'ldi, shunaqa bo'ldi, gapiryapman. Qo'limda noutbuk, flyer, prezentatsiya, shu o'n asos. Shuna kirdim. To'xtang dedi. Shuna rasmga olgan, o'zlari ham esda olmadi. Даже men keyin esladim. Nedavna kirdim-da tarixda titkilab 2016-yil adashmasam aprelda yoki mayda qo'yilgan. Qarang, Beverlys uchun nima kerak? Oddiy ishimiz, qarang, juda ham aqlingizga sig'diring, o'n asosini bilib oling. Ejdnevnik, rejalarni doim yozing. Paka. Rubin bo'lganingizcha yozib yuring. Toza qog'oz, buklet. Bu bizni ish qurolimiz, bilsangiz, mahsulotlarimiz bo'yicha notebook kerak, ish quroli. Mana shu sodda narsani sizda bo'lsa, mana pozitsiyani любой joyda ushlab ketaverasiz. Butun dunyoni qarang. Можно egallash mumkin regionni va butun dunyoni deyapti. Men shuning uchun ustozim bir vaqtlar aytgani uchun aytayapman, bu biznes Rossiya, Yevropa, Amerikada aniq bo'ladi. Nimagaki o'sha vaqt hech narsa yo'q vaqtda aytilgan gap mana natija. Rahmat. Vot meni har doim tarbiyalagan ekanda, meni juda yaxshi ko'rgan ekan. Abdumalik katta rahmat. Eslatib vot aytganingiz, vot qanchalar qiyinchiliklarni o'zim sazdavat qilganman. Qanchalik qiyinchiliklarni atrofdan biz yengganmiz, mana shu holatga keldik do'stlar. Ko'pchilik keladi, ustoz siringiz nimada dedi. Siringiz nimada dedi. Men sirim yo'q deyman. Haqiqiy sirimni mana bugun ochdim sizga. Desangiz bo'ldi. Tamam. Tamam. Da ushte. Eshting, ergashing. Vot ergashing. Hali bor. Ergashyapsiz siz hali. Hali ergashyapsiz. To'xtamang. Oltin, kumush bu nima bu hali? Hatto izmurud nima hali? Do'stlar, Beverly shunaqa imkoniyat beryaptiki, tasavvuringizga ham sig'maydi. Bilasizmi? Shunaqa katta kengki, menda hamkorim bor. Beverlyda imkoniyat keng deb qo'yadi. Xudo berdi aka, qani siz? Beverlyda imkoniyat keng deb qo'yadi. Nimaligini bilmaydi, lekin mana yo'q, hamkorlari bilmaydi, bu kishi biladi.
Bu bizde o'sha mahsulotni iste'mol qilib yurganlar immunitetda hattoki oyoqda o'tkazib yubordik. Men o'zim konkretni yomon bo'ldim. Shunaqa eslingizda biz trening berdim, yo'talib, qizarib, tamom bo'lib qoldi. Вообще qiyin o'tdi, lekin oyoqda o'tkazdim. Bo'ldi. Guvohlar ham bor. Aytmoqchi, hali oltinlar. Oltinga kelib xursand bo'lmang. Botqoqlik bu. Qop ketasiz. Kumushlar tezroq oltinga kelingda sakrab o'tib keting platinaga. Shunaqa plan qiling, oltinda ko'p qolmayman. Chiqib ketaman oltindan deng. Tezroq, tezroq shunaqa chunki meni o'zim 1 yil 10 oy qolib ketganman botqoqlikda. Mana meni xatoim. Nimaga shunday bo'ldi? Nimaga deb o'ylaysiz? Nega? Sababi men kalta eshitdim-da, eshitdim. Kalta yarimini eshitdim. Xatolarim ko'p edi. Juda ko'p xatolarim. I bugun men sahnada turib buni men katta sahnalarda tan olmoqchi edim, do'stlar. Da, to'g'ri, kecha zo'r frazani ko'rdingiz. Meni natijam bu xatolarimni evaziga, ya'ni xatolar qilib to'g'ri yo'lni topib natija qilganman degan. Muhimi qo'rqmang xato qilish, lekin ikki marta u xatoni qilishdan qo'rqing. Men kalta eshitganligim uchun bu xatoni 2-3 marta qilgan xatolarim bo'lgan. I bugun men sahnada turib kechirim so'rayman ustozimdan, Shojog'on Narzulayevdan. Yazda yuz, Yorqin Yomonova kechirasizlar qilgan xatolarimga, hammasiga, butun liderlarim oldida umuman kechirim so'rayman. Menda dangasalik qildim. Doimiy bo'lmagan joyim bo'ldi. Chalg'idim. Har xil narsada bu insonmizda. Albatta, bu xato bilib-bilib qilasiz, bilmay-bilmay qilasiz. Men shunaqa xatolar qilganman. Biznesda 3 marta komanda qirganman, 3 marta. O'zim qo'lim bilan yo'q qilgan komanda bo'lgan. Negativni pastga beraverib, birinchi komandani yo'q qildim. Men bilmasdim. Bu biznesda siri qanaqa informatsiya tarqalishini? Negativ pastga, pozitiv tepaga. Shundaymi? Teskarisi. Albatta, pozitiv pastga, negativ tepaga, lekin aytib qo'y. Tepa ham axlat emas, axlat chelak emas. Filtr qilib kecha ustoz aytganda, filtr qilib bu sirni bilib olganimdan keyin, kirishgandan keyin hamkorim Sakidjon va Kamola nima muammo bilan kelsa eshitib turib pozitiv topa. Qoyil topa olmaydigan joydan ham pozitiv topa berasa deydi. Qoyil qolib qaradi, ustoz qayerdan topasiz deydi. Situatsiya shunaqa bo'ligi. Balchiq, lekin bitta topib вот pozitsiyangiz mana shunaqa bo'lsin. Hamkoringiz keldi. Shunaqa tutyapti endi. Mana shunaqa lider eshitishingiz kerak-da shu hamkoringizni ham. Eshitib taqlab ketavering so'zni. Men liderman desangiz, insonlarni biriktirishdan boshlang. Вот, liderni siz bitta o'zingizsiz hali. Bitta o'zingizsiz. Komandada hali o'ng va chap tarafingizda hech kim yo'q, ha? Doim qaysi guruhga kirsangiz, hayotda, umuman yashaysiz. Biriktirishni o'ylab yuring. Zamonni o'zi ham shunaqa bir situatsiyaga kelib ketdiki, mana bu o'tgan 6 oy davomida insonlar bilasizmi, qo'l berib ko'rishdan yiroq bo'lib qoldi. Даже вот mehr shunaqa bo'lib qoldi. Вот aktual bizda davr keldi desam adashmayman do'stlar. Bizni liderlarni вот pozitsiyasiga aylanadigan davr keldi do'stlar. Qayerda yursangiz, endi qarindoshlar, qo'shni va hokazo. Endi borki xohlaysizmi, xohlamaysizmi, ikkita muhit paydo bo'ldi. Birinchisi yuqtirib qo'ymay degan qo'rquvda yoki yuqtirib olmay degan qo'rquvda yashayapsiz, to'g'rimi yo'qmi? Har biringizning ruhiyatingizda. Birinchisi mas'uliyatni his qilgan qo'lda, agar menda bo'lib qolsa yuqtirib qo'yishdan qo'rqib yuribman yoki siz o'zingizga yuqtirib olishdan qo'rqib, chunki uyda bolalaringiz bor, ota-onangiz bor, to'g'rimi yo'qmi? Вот mana shu hadikda yuribsiz, bir kishiga jamoat joylarga вот maksimum вот endi bundan buyog'i kamida 1-2 yil ijtimoiy masofa degan narsa tushib paydo bo'ldi bizda.
saqlang, lekin insonlarni ruhiyatan biriktirishni o'ylab yuring. Jamoa qilib, umuman olganda bizda qo'rqmaymiz, Xudoga shukr. Immunitetni ushlang deb uje sog'liqni saqlash tashkilotlari butun dunyo bong urib yotibdi. Buni biz 4 yil oldin boshlagandik, bilmayman nima kechikdi. Вот, agar siz immunitetni ushlasangiz, u jamoat joylarini ham uyushtirishni, umuman bitta vazifangiz sizni insonlarni jamlashni, biriktirishni bilimini tezroq olib oling, hozir. Aktualni hozir bilib olishingiz kerak. Zamon talabi ham, biznesimizning mohiyati, liderni ham mohiyati. Siz ko'rgansiz, haligi zo'r, haligi polkovoltslar, liderlar o'tgan-ku, to'g'rimi? Hayotda eshitganmiz, kim bor mana, kim aytadi, kim bor? Amir Temur, Napoleon, do'stlar, podshoh bo'lib lider bo'lish mumkin, lekin oddiy dehqondan chiqib kelgan liderlarim bor, kim biladi? Keling, bittasini qo'yib beraman. Sher yurak ko'rganmisiz? Qarang, qanday qilib вот oddiy liderni qanday biriktirish mumkin bo'lgan kuluchi pozitsiyada qanday, mana rolikni ko'rsangiz ko'rasiz. Ko'pchilik orzu qilgan narsaga erishdik. Bu endi mardlik emas, jaholat. Mutlaqo jaholat emas. Xudo haqqi. Menga yordam beringlar. Shunda o'zingizga ham yordam bergan bo'lasiz. Hozir omad biz tomonda. Agar hozir birlashmasak, biz g'alaba qozonmaymiz. Bordi-yu g'alaba qozonsak, ilgari hech qachon erishmagan narsani qo'lga kiritamiz. Yurtimiz ozod bo'ladi. Sen qonun bo'yicha bizni yo'l boshchimiz. Seni kuch-qudrating yetadi. Bizni birlashtir. Qabilalarni birlashtir. Ko'rasizmi? Qahramon bo'lgan. Lider nimani qo'lga olyapti? Liderning vazifasi liderini eshitib olish, qarang. Key, birlashaylik, men senga quloq solaman. Men sen bilan birgaman, deyapti. Bo'lmasa butun xalq bunga ishonyapti. Podshohiga ishonmayapti hattoki, bilasizmi? Sizga maslahatim, agar liderlik pozitsiyasi bo'lsangiz, liderizni quloq solishni o'rganing. Qachonki quloq solasiz, sizni quloq solishadi. Вот mana sizni pozitsiyangiz. O'zingiz quloq solmayapsiz, keyin quloqsizlarga quloq ega bo'lasiz-da. Meni xatoim shu bo'lgan. Quloqim solmaganman. Quloq solmaydigan komandaga erishganman. Duplikatsiyada berdi. Вот umuman olganda pozitsiyangiz biriktirishni bitta sigareta uni videoni berib, maqsadlarini eslatib, birgalashtirish maqsadi. Вот ishonch bilan erishamiz. Avval hech qachon erishmagan narsangga erishasan. Ishonasizmi? Вот meni xayolimga hatto yetti uxlab tushimga kirmagan summani hali imkoniyat keng, lekin 30 yilda ham erisha olmagan narsalarimda. To'g'rimi yo'qmi? Вот ishoning. Aniq bo'ladi. Siz mana shu ishonchni bera oling. Biriktirishdagi bizni yagona kuchimiz mana shu gaplar. Ya'ni u inson nimaga erishish mumkin mana shu birikish bilan? Bu albatta ozodlik bilan. Bizga Xudoga shukr, yurtimiz tinch, ozod davlatda yashaymiz. Lekin u insonni bu ozodlikni nima ekanligini tushuntirib bering. Ko'pchilik insonlar aytaman-ku, ikkita asosiy kuni bor. Tug'ilgan kuni, nimaga tug'ilganligini anglagan kuni. Nimaga tug'ilganligini anglata oling. Shunchaki o'tib ketib 70 ga kirib, nima qildim o'zi bu dunyoda deb o'tirmasin 70 ga 80 ga kirib shipga qarab. Вот mazza qilib yashadim, ey Xudoim o'zingga shukr deb ustozimiz doim eslatadi. Bu dunyoda mazza qilib yashadim, oxirida ketar chog'da-da. Tushunasizmi, mana shunaqa nimasini paydo qila oling biriktirayotganda. Umuman olganda mana sizni pozitsiyangiz. Mana sizni ključov momentingiz. Endi meni shunaqa komandamda rasvo bo'lishiga вот boyagi negativni qanday kelib qolishi. Negativni hech qachon yonga, cross line-larga, pastga emas, tepaga ekan filtr qilib albatta. Chunki bu muammo o'zingiz hal paydo qilib qo'ygan muammoda komandangiz, to'g'rimi? O'zingiz hal qila olasiz, tepaga olib chiqish shart emas. Tushundingiz-a? Juda yomon holatlar bo'ladi, o'shanda chiqsangiz, no komandada lidersiz-ku, siz men liderman deyapsiz-ku, demak siz o'zingiz hal qilib qo'ya olasiz. Tushunmaganman, keyin anglab qoldim. Вот bitta lider menga постоянно negativ beradi, parallel bo'lmasa. Keyinchalik angladim, bilasizmi nima? Bizning yutug'imiz odamlar bilan ishlaymiz-da. Kamchiligimiz ham odamlar bilan ishlaymiz.
Bu adamlar da işte yakışısı bu. Kulak saladı yani. Ut. Yakış karakterlik. Ut. Yaman tarafı kapı buladı yani. Adamlar bile işlemiz. İçi de kulak sormaydı yani. Kuralması. Vahakızı. Yaman. Kısalar da hamaz. Bu biznes keyenek onu stakanını boşaltıp esten çıkar olması. Şimdi izleme bu şimdi. Ben yapasın yani. Yamanlaydı. Sponsorumdu. Yamanlaydı. Ben ki. Bileyim ne mi? Birgü o. Katta böyle etken bulsak, beni yaş kuradı. Ne hat gidip uyulup kalamam. Yaman kurup getemem sponsorlarımdı. İyi kim bilsem bunu niye gizledi? Beni yok kılışken de. Ot böyle yaptı mı siz de agar? Paralel vetke kelip, paralel lider kelip. Gapır yaptı mı? Lider busun. Dapustim, mayla. Yok ki siz bilen ten kvalifikasyon da busun. Tur yok ol deyin. Közüme korunma deyin. Ot aytin. Şuna gapper yaptı, lider izdi, yomol yaptı, biznes di yomol yaptı, ne ma? Maşına urup gitti, negatif buranlar sop geldi. Turuyo kol gözümde görmedin. Vapşi beni oldum ikemedin. Ot düşündüyüz ha, ot bana sızdı, sekretiyiz. Ato, aitse koşulu olup ne kadar, pozisyonu verip, hooo, şuna kadar, ot, ötken sefer miniyem, pampersimde almıştırma geldi. Açıp gitken, kızarıp gitken arkam. Kuşulu olup ne kılasız? Gıybet kılasız. Kettiyiz. Prosta özünde kımaya koyan ben ki deyapsız da. Lekin ne makip kettisiz ki? Yomallik ne uruğunu taşap ketti. Dostlar şun ne kadar kukaradı o. Kamandanızına akset külür aldı. O katta katta güller bu. Kap kara güller. Şunu yapsın. Prosta şun ne kadar adamlar kese. Şun ne karayın da. Tresen de biznesmen de deyin de ketin. Ot işte karşı sünda kazan, tre deyinde. Ot oğul balalar bugün de Allah'a da tanımadı işte. Çünkü ise bu inin de zor olma. Yani ben artık bunu söyledim. Yapır şu yaptı deyinde ketin. Çünkü mi? Ot prosta tek. Ot meni hatayım. Şunlarga işanı koydum. Lekin Xudoga şükür. Ustazım kuşluyken. İmmunitet zor berip koygan ekan. Yık yengirmadım. Kayta bari komanda buldu. Bu keç aynı bir ettim hatayımdı. Atraftan bugün haladılardı. Ot mana gördünüz mü? De. Taşabusunu kolge alışız gerek. Beni sponsorum kıberme yaptınız. Prezentansı ötü berme yaptı. Mağazada Nakaniye ucu. Stars Group'ta Kuzatı kıberme yaptı. Ofis kıberme yaptı. Vahakaza. Dostlar, taşabuzunu paka kolge olmaginizce bütün gardanizge yüktü olmagin bilemen, gardanige alış barkı cüddiyem kıyın. Hizmetem kılas, gapam eştas. Ham kamandadan, ham liderizden. O liderizden ki terbiye zifatta gap eştas. Kamandadan bilas mı ne biladı? Yip gitti bilin dedi. Yaramaz, epilas dedi. Oturu alıp çeke çeke de gıybat kılışadı. Korkuyorum ben, bana böyle tur ilden beri Almatya'ya odama baradı. Ustaz fakat menge şanadı. Özbekistan'dan Beverly'de kogelman şu bar etken insanlardan birincisi özüm borgamandı. Rahmat ustazga. Hamma teşkiler geçe korsatı berdi menge. Topşırdı, özü kıp korsattı. Hamasını. Şunu dize, ben Jogon Narzulayış hakkında promotion'da eşittim. Ucu efariye yuk Almatya'ya op kete yaptı. Çocuğun arzu şükçe gibi vardı. Hama işte uzak kete yaptı. DJ'le gem kıl yaptı. Bilet hem kesken ustaz dolu gibi var. Durup yana işlerde kete yaptı. Ben endi mehmon da endi. O videoyu min edip durpa. Lekin kuza da yapma. Torzun etsem pulda hala registrasya kıyama pulda özümle borgama. Maksat özümle poşta hizmeti yengil robosun deyip uşa vakt borgama. Uyulup borgama. Şuna kadar biznesmen Özbekistan'da karla bir yurttu, bir yerden ağır yurttu dedi ya. Yok gittik mi? Şuna yazsın, ne megel? Taşabuz bilen, uşa vakti ustazda işangen adamı. Başka, ot, men şuna kadar buyur işte hakladım. Ot, men de kursun hamba işini dedim. Ot, majna kadar buldum. Başından, in servislik diyem, ot, Zuhra yerine gelip, ne böyle siz biznes kılas mı yok, hizmetçi misiniz dedi. Şimdi, hamma çöge men de, ot, zalgayam, şansız, somsi topşişgayam, öyle ki. Ot, men onu körganman.
Bu tashabbus mana shunaqa bo'ladi. Qo'lga olishingiz kerak sirasi. Hamma bir-biridagi hamma ishlarni o'zingiz qila olishingiz kerak. Ana shunda lider bo'lasiz. Mana misol tariqasida Rahmonberdi Rahmonov, Shojahon Narzullayevich pandemiya bo'ldi. Misol ko'p kompaniyalar, umuman kompaniyamiz o'zi bir nimada? Bu pandemiya vaqti butun kompaniyalar sarosimaga tushib qoldi. Lekin kompaniya shunaqa zo'r idealki, liderlari ham ideal. Tashabbusni eski qo'lga oldi, onlayn Zoom'ni tashkil qildi, nima? To'xtatmadik sistemani. Vot mana shunaqa bitta katta primer desangizda, yaqinda bo'lgan, esingizda qoladigan narsa. Tushundingiz-a? Vot mana shunaqa bo'ling. Har bir yiz shunaqa bo'ling. Vot muammo paydo bo'lgan vaqti atrofdan imkoniyat qiling. Muammoni o'zidan imkoniyat yasang. Vot turgan joyingizda muammo bo'lib qoldi, imkoniyat yasang. Mana hozir bitta rolik ko'ramiz. Bino xullas qalam. Ular butun boshliq armiyani jo'natishdi. Suvariler hem var. Bu cüde ciddi. Cüde yem. Bunlar bizi genç taştaydılar. Ama kim bu hafta kop yapırgendi? Piyade askerler hiç basan ağır kurallarını suvarilerle baskelermegeni ki. Ne karşımız gereği? Başkalarıyla hoşça karşımız gereği mi? Neyzeler yasaşımız lazım mı ki? Yüzlap neyzeler. Uzun uzun adam iki baravar keredigen. İki baravar. Ya bazen şunun kavuzunlar uçuruydu. Onun elbinin hakkında yanına bolar bulmaz gaptan etken yok şeyde. Bu kino onu körgü adamlar düşündü nimale gene. Vaziyat çatok. Bütün İngiliz armiyası kele yaptı. Suvariler, ot bilen. Bu yançı taşıdı piyodalar. Tamam. Onlar da fakat haskaşlar ne kadar yendi. Ot. Mana bu sher yurak nima deydi shunaqa chiqib Belenvoz yig'atgan vaqti vaziyatni o'zida vot lider qanaqa bo'ladi vot imkoniyatni qidirish kerak kelgan muammo bilan botqoqqa tushib o'tirib olib voq bilan nimaga unday bo'ldi nimaga bo'ldi mato xatomiz bor nima unday bo'ldi deb qop ketadi-da to'g'rimi yo'qmi a lider nima qiladi shunaqa qarab qarang spokoyni komandasiga bildirib ichib o'tayotganini o'zi biladi nima bo'layotganligini Esinde var, 300 kişiye zor nima qilib qo'yganmiz, biletler sotilgan, bo'ladi da vaziyatda shunaqa. Tak, ustoz, endi men o'sha vaqt nazoratda, ustoz, svet yo'q. Umuman, men uji hali chiqarmadim bu muammoni, paka hal qilmaganimcha. Elektrosetga bordim, tashkilotni urushyapman, endi bo'ynimda turibdi-da, hamma og'ir deyman, ustoz, shunaqa desam, urushmadilar. Tak, bitta yo'li bor, divjok topish kerak. Tushunasiz, men divizion aqlimga keldi, lekin uni qanday ulayman? Qanday qilasan, qanday qilaman degan gap bo'lmadi. Muammoni o'zidan yechim top, divizion topga dedilar. Yarim soatda divizion ham topdim, kattasini olib kelganman. Butun MGU ga agar bo'lgan ko'rgan bo'lsangiz, elektr energiya bilan ta'minlab, tarlatib, mana qo'yib, va shunaqa bo'lishingiz kerak. Qop ketib, poddavatsa qilib qop ketmang. Muammoni o'zidan reski Trezbe, miye izdi ot. İşlettiğinde muammanı özden imkanat kıdır başlayın. Ne maksak ki vaziyetten çıkıp gitmişimiz mümkün. Maksak. Ot majda ki buluşuz gerek. Her kanal kalattı. Dostlar, işanın, işanın, işanın. Biz Beverly'nin başlayanımızdaki kıyınçilik, kıyınçilik, bugünkü pandemiyeden kura anca kıyın edi. Ciddiyem kıyın edi. Sizler nakaneyi mazak kıladigen joydasız. Ancha imkoniyatlar keng, uji instrumentlar bor. Beverlini qo'llab-quvvatlaydigan qonunlar chiqaversin desa, ustoz bitta o'yin tamojni sayozga ham kirsin deb qo'yardim. Vot noyabrni xudo xolasa, oktyabr tamojni sayozga kirib olsak. Nasib bo'lsa. Shunaqa imkoniyatlar kengayapti-da. Odamlarni o'zini ongi ochilib boshladi. Odamlarni o'zi vot mana shu vaqtda sizda bitta narsa tursin. Meni ustozimni ustozi aytgan, meni katta ustozim aytgan. Birinchi uchrashuvda oxirida shunaqa gapni aytgan. Shuna yelkamga qo'lib ketyapmiz-da, aytib, nima qilishimiz kerak? Vazifamiz nima? Ito tushunmayapman. Bilasiz-ku, boshida kelgan odam ishlarini tushunmayman. Nima qilishim kerak? Nikan aka, nima? Lekin nikan aka ko'rish muhabbatida borganmi? Ko'rdim shu. Shunaqa bo'ladi-ku. Bir ko'rsam degan armoningiz bo'ladi-ku, hamkorlaringiz bir ko'rdim sizni deydi, kelib. Mana boboxon tirigi deydi kecha. Xayr.
Bobo ham tirik edi dedi. Ot mana shunaqa tirigini ko'rishga borganman-da, u inson shunaqa gap dedi. Sen ketma. Shoxni eshit, ko'rasan mo'jizani degan. U videosi chudasa dedi. Vot sizga ham aytaman. Prosta ketmang deb iltimos qilmayman. Ketmasangiz ko'rasiz. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Eshitadigan gapingiz shu. Bitta savol. Kim birinchi kongress deganda mana pul tashadi? Yo, chesli faqat. Chesli ko'taring. Mana pul kongress uchun. Endi tushiring, rahmat. Olqishlar. Kim sponsori majburlab oldirdi? Qarsaklar sponsoriga. Tushundingizmi? Sizning sizga nima kerakligini tushunadi, sizga nima kerakligini biladi. Вот sponsoringiz borki, prosta voy, bilmadim hali. Sevishingiz kerak. Agar kelmaganingizda bilasizmi nima bo'lardingiz? Mana bu roliklarni ko'radi-ku ertaga. O'tirib oladi, zo'r gap bor, shojog'onlar zo'r. Ting, ting, shunaqa bo'ldi. Yuladigan joy, sochini yuladi-da. Tushundingizmi? Kelmaganiga. Nimaga bormadim dedi-da. To'g'rimi? Bu gaplarni siz dostoyni ekansiz, siz loyiq ekansiz, eshityapsiz. Malatsiz, hammangizga olqishlar. Har bir inson lider bo'lishga loyiq. Bitta tug'ilmasingizdan oldingi haqiqatni eslab bilardingiz, esingizdan chiqarganingiz eslab qo'ying. Siz rajdunni lidersiz, katori milliardlab, millionlab og'aynlaringizmi, nima deydi, qarindoshlaringizni yengib siz tug'ilgansiz. Uni faqat aplodatorenie chelovek degan videoni ko'rganingizda tushunasiz. Ko'ring, 20 tasi kirib olmaydi u yacheykaga. Bitta kiradi, i u sizsiz. I siz o'sha lidersiz, tug'ildingiz. Tushundingizmi? Tug'ilmasingizdan oldingi haqiqat. Buni esdan chiqarib qo'ydingiz, o'zingizni bloklayapsiz, erisha olmayman deyapsiz. Siz, ey, do'stlar, bugungi hayotdagi qiyinchilikdan ko'ra, u yerdagi u jarayonni ko'ring. Shunaqa qiyin jarayon ekan, dedim. Agar shuni o'tgan bo'lsam, bu hayotdagi muammo, qiyinchilik yerunda. Garanti. Tushunasizmi? Ana shu filmni bitta ko'ring. Shunaqa qiyinchiliklardan kelar ekan bu hayotdagi qiyinchilik ishlar emas ekan. U ko'rinmaydigan bir narsa ekan-da u. Shu sizsiz-da. Tushundingizmi? Ana shu lidersiz-siz. Siz ana shunaqa pozitsiyada turing. Men shuncha joydan kelganman, bular nima u? Aynan pastdagi yozuv o'sha edi. Tasavvuringiz ochilsin bo'ldi, tamom. Nima uchun qilishingiz kerakini bilib olsangiz bo'ldi. Doim o'sishda, o'rganishdan to'xtamang. Vot insonni o'stiradigan hamma bilimlarni oling. Ana shu pozitsiyada bera oling uni, bera oling. Oldingizmi? Tez bering. Oldingizmi? Tez bering. Kecha sahnaga o'rgatamiz, gapirishni o'rgatamiz dedi-ku. Oldingizmi? Kichkinagina auditoriyaga berishni o'rgating. Bu trenirovka tik-tik-tik oldingiz, tik-tik berdingiz. O'tkazuvchi bo'ling. Oldingiz? Har qanaqa bilimni, insonni o'stiradigan narsani olavering. Boyagida filtr qilishni ustozim aytganda o'rganib olinglar, sizga yordam qiladigan natija bor narsani eshiting. Natijasi bormi? Olingda hayotda qo'llangan natijasi bor bilimmi? Olingda komandangizni qo'llang. Bugungi bilim ertangi boshqaruv. Bugun olgan bilimlaringiz ertaga siz ham kongress, siz ham komanda boshqarishda as qotadigan bilimlar olyapsiz. Вот как губка де овалябс. И бу хотирам чатоқ. Эшти, бану исиндан чиқиб кетяпти. Вот келатда гохда вот. Хамкор. Шунча оқияпман, шунча қилиб калламга кирмаяпти. Калла бўлса кирадда сенда. Деманда. Вот каллага кириш учун сизда ўша нимага кириш учун вот хоҳиш кучли бўлмаяптики, хотира бу ишламаяпти-да. Вот nimaga o'zi bu biznes qilyapsiz, o'shani bilib oling. Bitta narsani o'qib qoldim. Har bitta bilimni eshitgan vaqtingiz, вот yangi bilimni kecha eshitgansiz bo'lmasa, bugun birinchi marta eshitganda, "Vah!" deysiz-ku. Вот kecha trening beryapti, orqada tura olmayapman-da. Вот
birinchi marta eshitganda eshitsangiz doim xotiraga qoladi. Misol, birinchi marta maktabga bordingiz, birinchi marta sunnat qildi sizni. Esingizda qoladi-ku, to'g'rimi? Birinchi marta, birinchi marta, birinchi sevgi, birinchi muhabbat. Tushundingiz-a? Ana shunaqa hayajonda birinchi martadagidek bo'lsa esingizda qoladi, do'stlar. Bugungi bilimlarni miyangizga joylab qo'ying, tamom. Butun umringizda, butun hayotingizda asqotadigan bilimlarni hujayralaringiz miya bo'lib ketadi. Agar mana shunaqa siz nimaga kelganingizni aniq bilsangiz, yo o'tiribsiz, ha, tentaga, ha, jinni o'ynashni qara deb o'tirgan bo'lsangiz, fiks maslim dedi-ku, Rahmonov aytganda. Tushuntira oldimmi do'stlar? Hammangizga omad, muvaffaqiyat tilayman. Ishoning. Albatta erishasiz. Erishasiz.